assalomu alaykum azizlar. RTV xalqona telekanalida siz sevgan ko'rsatuv Gulmi pulmi boshlandi. Barchangizni boshlangan kuningiz xayrli bo'lsin deymiz va biz yaxshi kayfiyatda ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yo'qoting. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz qanaqa? Zo'r. Qari yig'ayapsizlar, uchidigona bo'lib. Nexa. O'qishdan chiqib, Nexa kirib kelamiz. Aha. Ha, shopping. Nima oldingiz? Qancha pulni sarfladingiz? Qancha pulni boshiga yetdingiz? Men emas, o'rtog'im oldi. O'rtog'ingiz pullarni boshiga yetdi. Siz ana qildingizmi? Oma deb nima qilib turdingiz? Tanlashib yubordingiz. Xo'p, eng unutilmas kuningiz qachon bo'lgan? Va o'sha esda qolarlisi. Umumanmi yoki kursuslar bilanmi? O'zingiz hayotingizda. Eng qiziqarli kunim. Bilmadim. Har kuni qiziqarli bo'ladi. Unutilmas kuningiz. Menimcha jiyanim tug'ilganda, eng zo'r kun. Bor yo'q. Jiyaning tug'ilganda yaxshi. Hammada har xil bo'ladi, unutilmas kun. Uydagilaringizni qaysi gaplari sizga ko'proq energiya beradi, ko'proq motivatsiya beradi? Sen bundan ham ko'p yutuqlarga erishishing kerak deyishadi. O'sha gaplari motivatsiya bo'ladi. Sizlarning ham gaplar bormi? Kelinglar. A, malchik, idisi de. Ha, davramizga qo'shilinglar. Rostdan hazillashmayman, keling. Madi o'lib turibsan-ku. Biz Renaissance telekanalidan Gulmi pulmi ko'rsatuvdamiz. Siz gulni tanlaysizmi, pulmi? Gul. Gul. Oxirgi marta kimdan gul oldingiz? Akamdan. Tug'ilgan kunimda. Mr. X lardan kelmaganmi gullar? Kelgan. Qabul qilganmisiz? Ha. Gul ko'chaga. Gul ko'chinki. Boshqa narsa bo'lsa qabul qilmaysizmi? Qabul qilaman. Nahotki. Qabul qilaman, menga farqi yo'q. Bo'ldi unda sizga gul. Mana, yaxshi aylandingiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Charchamayapsizlarmi? Ha, rahmat. Kayfiyatingiz qanaqa? Zo'r, yaxshi. Vaqtingizni olmaymizmi? Yo'q. Bugungi kun davomida sizni xursand qilgan xabar yoki bo'lmasam xursand qilgan voqea gap qaysi biri bo'ldi? Bugun xursand qilgan o'rtoqlarim bilan ko'rishish uchun xo'jayinim bolalarim uyda qoldilar. Ruxsat berdilar va olib qoldilar. Qanaqa qilib ruxsat so'raysiz mana shunaqa vaziyatlarda xo'jayiningizdan? Oddiy, borsam bo'ladimi o'rtoqlarim bilan ko'rishishga deymanmi? Har safar ruxsat beradilarmi yoki ruxsat bermaydigan kunlar ham bo'lgan? Har safar ruxsat beradilar, faqat vaziyatga qarab kela olmayman, kela olmayman. Sizniki nima bo'ldi bugungi kun davomida? Shunaqa bitta xabarlardan bittasi. Shu o'rtoqlarim bilan ko'rishish. Bizda har iloji boricha har oyda ko'rishga harakat qilamiz. Ko'rishamiz. Bugun hammamiz baravar bo'lib yig'ilyapmiz. Nuqul kimdir qolib qolardi. Bugun xudo xolisa to'liq bo'lamiz. Kursash bo'lsanglar allaqachon bitirgansizlar, to'g'rimi? Ha. Necha yil bo'ldi bitirganingiz? 7 yil bo'ldi shekilli. Oho. O'qish vaqtida siz qanaqa qiz edingiz, bola qanaqa qiz edilar? Qanaqa xarakterlaringiz bilan bir-birlaringizni eslaringizda qolgansizlar? Bilmaymiz. Har doim bir-birimizdan podershka qilganmiz. Bizda nima deydi? Yomon anaqalar bo'lmagan. Chunki kam qiz bo'lganmiz, asosan o'g'il bola bo'lgan bizda 8 ta qiz edik. Yoki bir-biringizni yomon ko'rganmisizlar? Yo'q. Bo'lganmiz. Yomon ko'rishga anaqa 30 ta qiz yo'q. 8 ta dona bo'lganmiz. 8 ta dona qiz bo'lganmiz. Ko'stemas, aql bo'lganmiz. Hammamiz shuncha haligacha ko'rishib turamiz. Kim endi bunday katta mas'uliyatli ishni o'z bo'yniga olib, kim yig'ayapti endi kursdoshlarni? Telegram. Yaxshi ham Telegram bor. Yozamiz, taklif beramiz. Mashi kim vaqti bo'sh? Vaqtimiz bo'sh bo'lganda, endi masalan, men davlat ishdaman. Ular uyda o'tirib ish qilishadi. Shuning uchun vaqtimizga qarab, asosan bizning vaqtimizga qarab qilinadi. Chunki shanba oddiq bizda dadamda. Xo'p, o'g'il bola kursdoshingizdan eng unutilmas olgan sovg'anglar qaysi bo'lgan? Qaysi biri yoqqan hammalarga? Men hali ham olaman kursdoshimdan. Yaxshi sovg'alar, chunki xo'jayinim bo'ladi. Kursdoshmisizlar? Nega xo'jayiningiz o'zlari kelmadilar unda? Qizlar yig'ilmaymizda. Qizlarmi? Qizlarning o'zi. Kursdagi muhabbat qanaqa bo'lgan endi? Yaxshi bo'lgan. Zo'r. Haligacha baxtlimiz, Xudoga shukr. Kim birinchi gapotgan desam? Islomiyman. Siz ishora bergansiz, ular gapirganlar bo'ldi-da. Bu kursda. Xo'p, biz RTV telekanaldanmiz. Sizlar gulni tanlaysizmi, pulnimi? Gulni tanlaymiz. Gul. Sizga. Rahmat.
Yaxshi o'tiringlar. Sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. Yoqoding, yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi, o'zingiz? Kayfiyatlaringiz qanaqa? Hop. Qozog'istondan keldim. Qozog'cha gaplashamizmi? Men qozog'cha bilmayman lekin. Tushunasizmi o'zbekchaga? Chut-chut bilim. Chut-chut. Nima uchun keldingiz O'zbekistonga? Qidirib, naqishda keramat yerlarni ko'rib. Yoqayapti O'zbekiston? Zo'r. Qayerlarga aylandingiz? Qayerlarda aylandingiz? Magic City, Tashkent City, bugun Kazakhstanga keldim. Birozingizmisiz? Ha. Sherigingiz yo'qmi oldingizda, do'stingiz, o'rtog'ingiz? Xuma Arenada futbol ko'rib jatdi do'stim. Ha, futbol ko'rib qolib ketdi. Siz o'zingiz keldingiz. Ya, men yaxta ko'rib qaytayin deb keldim. Qozoqcha qo'shiq bilasizmi? Ha. Qozoqcha qo'shiq bilasizmi? Muzika, muzika. Muzika. Bilim? Aytib bering. Men o'ylang aytolmayman. Yalasizmi? Ya, ya. Televizor ko'rasizmi? Ha, ko'raman. O'zbek kanallarini ko'rasizmi? Yulduz Ismanovani taniyman. Qo'shiqlarni bilasizmi? Ya, bilim. Aytib bering unda. Siz Yulduz Ismanova, Shahzoda, Rayhon, Munisa Rizayeva. Ya, solar. Shohruxxon. O, Shohruxxon. Televizormi? Televideniye, RTV, Renaissance. Ha, ko'rsam bo'ladi, ya. Ha. Ha, все. Biz gulmi pulmi ko'rsatamiz. Siz gulni tanlaysizmi pulnimi? Gul. Gul? Nima qilasiz gulni? Bir qishda qizga siylay. Berasizmi? Nima deb berasiz? Ойда. Неме деп бергенде сиз кулпырып жүрсүз деген сыякта. Чырайлы. Чырайлысыз деп берасыз. Болду, азыр мен сизге гүл берем анда. Кара кайсы кызны курсан кылар экенсиз? A few minutes later. Рахмат кеттеген иштегиңиз үчүн. Жакшы айтып алың. Жакшы айланың. Жакшы рахмат көп-көп. Өзбекстан зор. Кандайдыр гаптарыңыз болсо мен муну айтышым мүмкүн. Казакстандан салем, Өзбекстан өтө керемет. Аха. Болду, рахмат. Чырайлы кала. Good. Ha, yaxshi aytvaling. Yaxshi. Assalomu alaykum. O'mila desamam. Nega uyalasizmi? Yaxshimisiz? Sog'lomsizmi? Rahmat. Sizlar bilan chiqdingiz aylanishga. Kameralaringizga chi bo'ldingiz? Oddiy gul olasiz agar yaxshi javob bersangiz. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. Farzandingizmi bu? Shirin bola. Yo, jiyanim bu. Xolasim hamman buni. Siz hal turmushga chiqmaganmisiz? Yo, hali. Aha, bugungi kun davomida sizni kayfiyatingizni ko'targan narsa nima bo'ldi? Jiyanim bo'ldi. Aylantirishga olib chiqqanim bo'ldi buni. Xola deya oladimi? Xola deyishni o'rgatdingizmi? Yo'q, hali endi bir yoshga kirdi. Hali gapira olmaydi endi. Haqiqiy gentleman inson qanaqa bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Bilmasam. O'zingizda nimangiz yo'qmi? Idealaringiz yoki fikrsiz? Endi hammani o'zini anaqasi bo'ladi. Aytolmayman. Sizga aytolmayman. Masalan, onangiz qarshilamadingmi televizorga chiqishingizga? Xo'p, siz gulni tanlaysizmi, pulnimi? Gulli? Gul hamma ayol kishiga yoqadi puldan ko'ra. Sizga qaysi gul yoqadi? Piyon. Piyon. Bizda piyon bo'lmasa ham atirgul bor. Mana, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Rahmat ishni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. Yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Taraf keling. Ha, Magic'ga. Bugun kun davomida sizni xursand qilgan xabar qaysi biri bo'ldi? Qaysi bo'ldi? Bugun hozirgina restorandan ovqatlanib chiqamiz. O'sha uchun bugun eng xursand deyman-da. Ularni sarflaganingiz siz uchun xursandchilik bo'ladi. Ha, ha, bugun minnatdor. Xo'p, uydagilaringizdan pul so'rayotganingizda qanaqa qilib so'raysiz? Qanaqa qilib boshlaysiz gapni? Bilmayman, sначала сразу so'rayman, iltimos. Nimadurga, там qanaqadir xarajatga yoki qatkadurga borishga deb o'shandan boshlab so'rayman-da. Birinchida o'qiysizmi? Men birinchi kursda o'qiyman, litsey. Maktabdan o'tib, endi litsey. Endi litsey, ha, hozir biz endi tanishamiz. Yoqayaptimi atmosfera? Ha, конечно. Kirganimda уже zo'r narsa dedim. Xo'p. Hayotingiz davomida nimadan afsuslanasiz? Eh, shu ishni bekor qilgan ekanman deb afsuslanadigan ishingiz bormi? Islomiyman. Bordir. No, hozir miyamga kelmayapti dedim. Nimadan unda har doim xursand bo'lib turasiz? Yaxshi ham shu ishni qilgan ekanman deb xursand bo'lib yurasiz. Yaxshi ham ekzamen topshirib kirdim. O'sha uchun imini hozir xursand bo'laman. Litseyga? Ha. Hozircha shu. Hali qolgan xursandchiliklar endi boshlanadi, to'g'rimi? Qanaqa gaplar aytilsa, sizga xursand bo'lasiz. Va kim tomonidan? Maqtashsa, nimadir yaxshi ish qilganimda, o'shanda juda xursand bo'lardim. Molodes deb, yaxshi qilding deb o'shanda. Sinfda a'lochi bo'lganmisiz yoki ikkinchi? Ha, a'lochi bo'lganmiz. Gulni tanlaysizmi, pulnimi? Dach gulni, gulni deyil. Nega o'ylanib aytdingiz? Ikkilanib, yoqmaydimi gul? Endi gul kamroq berishadi o'sha uchun. Yaxshi aytvaling. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Bo'ladi. Qalaysiz? Assalomu alaykum.
Yaxshimisiz? Alashga chiqdinglar? Ha, shunday. Alash. O'qiysizmi, ishlaysizmi? O'qiyman. Birinchi kursdasiz? Birinchi kurs. Qaysi o'qishga kirdingiz? Konservatoriya. Nima yo'nalish bo'yicha? Baraban, udarnik. Udarnik yo'nalish. Qayerdan siz o'z aslida? Qarshi shahar. Uydagilaringiz o'qishga kirganingizdan keyin Toshkentga kelyapsizmi mana endi? Qanaqa gaplar bilan sizni kuzatib yuborishdi? Qaysi gaplari esingizda qoldi? Esimda qolganimi? Shu yaxshi o'qi, sog' bo'l. Shunaqa gaplar. Sizlarga qarama demadilarmi? Shunday. Dedilarmi? Amal qilyapsizmi siz yo o'zi boshladingizmi? Yo'q, naqa ish yo'q o'zi menga umuman. Yoki qarshida qoldimi? Nima qarshida qoldi? Yo'q, yuragingizni yarmi? Yo'q, o'zi umuman. Yo'q, mana qas. Yo'q. Oldingizga qo'ygan eng katta maqsadingiz qaysi biri endi? Hozircha shu yaxshi o'qish. Halicha shu. Fasllardan qaysi biri yoqadi sizga va nima uchun? Yoz yoqadi. Nima uchun? Tug'ilgan kunim yozda. Tug'ilgan kuningiz bo'lgani uchun. Nega ko'pchilik bolalar tug'ilgan kunni yoqtirishmaydi-ku? Siz boshqa narsa uchun yoqadi. Ana o'qish bo'lmaydi, ko'proq dam olish bo'ladi. Yaxshilik. Ko'proq. Endi shunaqa fikr kelyapti endi. Keladi endi. Rahmat suhbatingiz uchun, yaxshi etvaling. Sağ bo'ling. Kimsiz? Yaxshiman, laba. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r, yomon emas. Qayerdan kelyapsiz? Buxoro. Buxorodan. To'g'ri, prem Buxorodan keldingizmi hozir? Buxorodan. Nega, nima sababdan? O'qishga. Xuddi Toshkentda adashib qolganlarda yuribsiz. Yo'q, yo'q. Yo'lingizni topa olmay? Topdi-yu ana. Topdingizmi? Topdim. Buxoron qayerdansiz? Buxoron shahardan. Buxoro shahardan. Qaysi universitetga kirdingiz o'qishga? UBC. Qanaqa universitet? Xususiy. Hayotingizda o'sha oldingizga qo'ygan eng katta maqsadingiz nima? Maqsadlar shu o'qishni bitirib, yaxshi joyga ishga kirish. Buxgalter bo'lishda. Buxgalter, matematikani bilasizmi? Da, bilaman. Bitta savol bersam bo'ladimi? Bo'ladi. Ha. 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlar ichida nechta 9 bor? 9 dan sanash kerakmi? Ha, sanang. Qarang, lekin buxgalter bo'lishingizga shubha qilamiz bo'lmasa. Yo'q, jamchalik emas-ku. Hali endi o'rganyapsizmi? Ha, shunaqa. Lekin bu ham sizlarni o'rgatmaydi. Da, matematika bunaqa narsalar o'rgatmaydi-ku. Ha, necha? Nechta bor? Siz o'ylab ko'ring, bitta. Olsang-ku 9, 19. Taxminan 20 ta. Taxminanmi, aniqmi? Taxminan. Taxminan 20 ta. Da, shu. Buncha omadlisiz. Odamlar o'ylab topsa ham 20 ta deb ayta olmaydi, rosa 20 ta. To'g'ri, 20 ta. Ha, biz RTV Renesans telekanalidanmiz. Siz gulni tanlaysizmi, pulnimi? Gulni. Nima qilasiz gulni? Toshkentga endi yo'lingizni topib kelgan bo'lsangiz, hali gul beradigan insoningiz yo'q bo'lsa kerak har holda. Ya bormi? Bormi? Maski. Bormi? Kim? Kimga beraman? Unsir. Kim bilan keldingiz Seul bunga? O'rtoqlarim bilan. O'rtoqlaringizga. Savolimizga to'g'ri javob berganingiz uchun ham, ishtirok etganingiz uchun ham, gulni tanlaganingiz uchun ham sizga gul. Rahmat. Aha, yaxshi yetib oling, yaxshi aylan. Rahmat. Tashakkur. Qisqa vaqt ichida Osiyo Sultan Flowers taqdim etgan gullar bilan sizlarni ozgina bo'lsa-da ko'nglingizni ko'targan bo'lsak, biz bundan mamnunmiz. Bizga ajratilgan vaqt esa shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan kelasi chorshanbagacha ko'rishguncha.